Kan silap çıkarış için bizge kere bularken birinci bolu pres. Bu presle veriyordunuz, sen ögümüz ekranı. Çıktı mı Üji? Preslerde Üji battan çıktı. Şimdi bunu mıknakılım, unkılı maydala veriş için biz tegirmanı kere bulardı, yani tegirman sen ögümüzden bulardı. Bu ikinci sen ögümüz bulardı. Şimdi bunu aralaştırıp tayyor halatı keltiriş için bizge mişalka kere bulardı, mişalka ne olsun? Siz bizi Rusya'dan kuzatıp orayken bu ses sizge kargo hizmetini tavsiye edip kalanımız. Kargo hizmeti siz ülkelerinizin Uzbekistan'ın 12 devletinin şehirlerine kanuni hem de şançlı yetkazıp beradı. Sıfatıya cevap veriladı, hem tez hem sıfatlı. Ekrandaki normallerine müracaat kılıp benim malar yükleriz Uzbekistan'a bir varışız mümkün mü oladı? Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, siz yana Farhod Do'stov kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, biz bugun Andijonning eski shahariga keldik, ya'ni sentr joyiga. Nima uchun deydigan bo'lsalaring, bugun videomiz asosan uy sharoitida oqqand ishlab chiqarish biznesini to'liqroq yoritish uchun. Ya'ni Ziyovuddin akami xonadonlariga yetib keldik. Ziyovuddin akam 4 yil, 5 yil, 6 yil daji stajlari bor, ya'ni oqqandni, stanogini ham yasaydilar, ham oqqan ishlab chiqarib O'zbekistondan ta'minlaydilar. O'z hissalarini qo'shadilar. Bugun videomizni ko'radigan bo'lsalaring, oqqan ishlab chiqarishda qanday qilib ishlab chiqariladi, qanday qilib sotiladi, barcha ma'lumotlarni olishlaring mumkin bo'ladi. Yana sizlarni qandaydir savollarimiz qiziqtirayotgan bo'lsa, kommentariya yozib qoldirsalaring, biz to'liqroq javob berishga harakat qilamiz. Nomerlari kerak bo'ladigan bo'lsa, pastga yozib ketamiz, bemalol murojaat qilib, oqqan ishlab chiqarish hamda kichkina qand ishlab chiqarish yoshligimizda bo'lardi. Hammasini Ziyovuddin akami o'zlaridan to'liqroq ma'lumot olishga ega bo'lasizlar. Sizlar kutmagan holatda, bo'lmasam biz o'z videolarimizni bosh. Ziyovuddin aka, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom, Farhod aka. Ziyovuddin aka, bizga juda ko'p savollar bo'lgandi. Telegram orqali ham yozishgandi, Farhodjon, oqqand ishlab chiqarishni ko'rsating, qanday qilib ishlab chiqarsa bo'ladi oqqandni degan savollarni juda ko'p berishgandi. Endi Farhodjon shuni so'rayinki, hozir shakar qimmat o'zi. Oqqand ishlab chiqarib O'zbekistonda daromad qilsa bo'ladimi degan savollarni berishgandi. Oqqand ishlab chiqarib daromad qilsa bo'ladimi? Albatta, xudo xohlasa bo'ladi, chunki o'zimiz ham qilib chiqaramiz. Hozir kerak bo'lsa borib ko'rishimiz mumkin. Necha yildan beri oqqandni ishlab chiqarasiz? 5-6 yil oldi. 5-6 yildan beri oqqandni ishlab chiqarasiz. Demak, stano ishlab chiqarishganingizga undan ham ko'p bo'ldi. Unga qanaqa 5-6. Qisqachagina ko'rsatsak bo'ladimi sexdan? Bo'ldi, bo'lmasam do'stlar, hozir qisqachagina sexdan qanday qilib ishlab chiqarish jarayonlarini ko'rsataman. Hozir bu Ziyovuddin akamiz o'zlari ishlab chiqarilayotgan jarayonni, ya'ni sexlardan qisqachagina ko'rsatib o'tamiz. Oqqand ishlab chiqarish uchun bizga kerak bo'larkan, birinchi bo'lib pres. Bu presda beriladigan stanogimiz ekan. Chiqdimi Üji? Preslarda Üji battan chiqdi. Endi buni bunday qilib, unqilib maydalab berish uchun biz tegirmoni kerak bo'ladi, ya'ni tegirmon stanogimizdan bo'ladi. Bu ikkinchi stanogimiz bo'ladi. Endi buni aralashtirib tayyor holatga keltirish uchun bizga mishalka kerak bo'ladi. Mishalkani hozir ko'rsatdim. Mana do'stlar, bu mishalkamiz bo'ladi. Mishalkamizda muholatga o'xshab unqilib chiqarib berar ekan. Bu mishalkamizga 60 kilo sig'adi. Bittada 60 kiloni aylantirib berish. 60 kilo. 52 60 kiloni aylantirib beraveradi bemalol. Hozir mana ustanogimizdan 2 yildan beri ishlayapti. Xulosa bu Hozir bu stanoyimiz 2 yildan beri ishlab chiqaryapti Üji. Endi do'st, keling bo'lmasa nariyoqda yangi stanoylarimizdan bir ko'rsatsak bo'ladimi ishlab jarayonini, yangilarini. Ketdi bo'lmasam narigi tomonda yangi stanoyimizdan shunaqa oqqand ishlab chiqarishni ko'rsataman. Ziyovuddin aka, endi bu stanoylarimizni masalan oqqand ishlab chiqarish uchun qaysi stanoylarimiz kerak bo'ladi? Bir qator tanishtirib, ishlab chiqarishni o'rgatsangiz. Bo'ladimi? Albatta. Mana mana yaxshiroq ko'ray. Mana mana mishalkamiz. Shu narsa kerak bo'ladi. Aytganimiz 50-60 kiloni bemalol aylantirib yuboradi. Lekin mana pres oqqan chiqaradiganimiz. Bu presimiz. Aha. I mana tegirmon. Mana tegirmon. Narigisi Xitoyda tegirmon. Zavodsko tegirmon. Endi bizga kerak bo'lar ekanki, bitta pres stanogimiz hamda mishalkamiz, keyin tegirmonimiz. Bularni vazifasi nimani bajaradi? Bir boshdan ketadigan bo'lsak, birinchi va tegirmonda shakarni maydalash, yo'q, tegirmonimizda. Bu tegirmonimiz shakarni maydalab un qilib beradi bu. Shakarni maydalab un qilib beradi. Undan keyin mishalkaga solamiz. Mishalkaga. Mishalkaga yaxshi bir qop solib turib, mana odamlarga tushunishlik uchun mana 1.25 litr suv
kançolarda şimdi bir litre 700. 1,5 litre. Bir 700 kosta. Nermani hamur bol oranda. 60-50 kilo ge. 50 kilo. Hozir buni ham chiqarib ko'rsatamiz. Endi bu prestanogimiz bu. Keyin bundan keyin prestanoga solinadi, uje oqqatimiz ishlab chiqarish boshlanadi. Hozir bir qator ishlab chiqarmani ko'rsatamiz. Mana oqqat ishlab chiqarishda noldan chiqarishdi va chiqarib ko'rsatishdi boshladik. Bu shakarimiz maydalangan drabilka qilingani bo'lar. Kimdek olib ko'rsatsa bo'ladimi mayinligini? Men pechatkam yo'q. Mana mayin holatda qilib berar ekan, ya'ni drabilkamiz tegirmondan chiqar ekan, bu tegirmonimizdan chiqar ekan. Keyin buni mishalkaga solar ekanmiz. Solaramizmi? Bir qator tushuntiruv gapirib berib ketaverasiz. Mana 50 kilo. Bismillahirrohmanirrohim. 50 kilo solinadi hozir bunga mana. Bu qiynalib olmaydimi 50 kiloni? Yo'q, undan ham ko'p aylansa boradi og'risi. 50 kilo solindi, buning ichida mana bochka 50 kilo solindi. Hozir endi uni aralashtirish shakarmi? Avval hozir bu maydalangan unli shakarimizga to'liq shakar tashlab yuborilar ekan mana. Nimaga bu hozir bu shakar qo'shilyapti endi yiriroq shakar? Uni pudramiz mayinroq chiqqan, shunga shakar aralashtirsak bo'laveradi. Ha, demak, mayin bo'lib ketgandan keyin ozgina shakar aralashtirib olish kerak bo'ladi. 5-6 kilo bo'laveradi. 5-6 kilo shakar aralashtirish. U nimasiga sabab bo'ladi? Buni ishlash jarayonida menga qo'l osonroq bo'lib ham keladi. Shu. Ha, anu teshiklariga tushish uchun bo'ladi. U qo'lingizdagi qanaqa suv? Endi odamlar tushunishi uchun mashinaga 1.25 litrlik baklashda i bittasi 0.5 litrlik. Shuni hozir qo'shamiz. Bu to'g'ri suv bu? Oddiy suv, oddiy suv. Oddiy suv qo'shiladi. Mana aylantir. Uzatamiz. Ujin. Aylantirishni boshladimi? Boshladim. Hech qanaqa nagruzka yo'q, bemalol aylantiraverar ekan-da, qiynalmasa ekan. Aylantirayotgan holatida baklaskada suvni quyib ketamiz. Bu holatda qancha aylanish kerak endi bu? 4-5 minut. 4-5 minutda uje aylanib tayyor bo'ladi. Mana xudo xolisa mana 5 minut aylandi mishalkamizda. Mana mashq holatiga keldim, siqib ko'rsatib qo'y. Ha. Siqib buni mana ezyapsan. Ha. Mana bo'ldi. Essa bir-biriga yopishish kerak ekan-da, xomloy bo'lish kerak ekan-da. Ha. Ha. Demak, suv aralashtirilgandan keyin 5 minutdan keyin yop ezadi qo'lda pressingandan keyin bir-biriga yopishadigan bo'lsa tayyor holat bo'lgan bo'ladi. Tayyor bo'ldi. Endi oqqatni chiqarsak bo'laveradi. Boshqa sir-asroli yo'q. Yo'q, rasmoni tagidan osamiz, tushamiz. Ali ko'pchilik aytganda 1 kilo ko'payadi, 2 kilo ko'payadi, unaqa fintlari yo'q-a? Yo'q, unaqa narsa. Bo'ldi. Bo'lmasam oqqatni hozir vibrastolimizga solib chiqarishni ko'rsatamiz. Buni qayerdan olamiz endi buni? Tagidan. Bitta ko'rsatsak bo'ladimi? Qaysi tomondan ochamiz? U tomondanmi? Ha, u tomondan ochilgan joyimiz bor ekan. Mana bu yerdan, mana hozir ochilgan bo'lsa, ushing. Tushar ekan pastga mana. Tevadan ko'rsatamiz, mana o'zi aylantirilgan holatda tayoq ochiq bo'ladi. Pastga jomga tashab beraveradi mana. Ushi tushib bo'ldi mana. Ushi tushib bo'ldi. Endi bunday qanti olib, bunga tashlaymiz. Tekila. Hozirda mana stanogimizga to'kiladi. Shu hammasini to'kib olaveramizmi? Mana hozir shunday hammasi mana vibrastol, vibrastol deymiz buni, pressstol. Pressga tashlanadi. Kim chiqaradi hozir? Siz chiqarasizmi? Necha sharsiz? Necha kirgansiz? 19. 19 ga kirgan ekanmiz. Hozir bir qator chiqarib ko'rsatib beraman. Yaniga necha bo'ldi? 4 yildan beroqdan chiqarasizmi? Stano yaxshimi? Yaxshi. Ha, qo'ldan deb preslab tiqib olar ekan ichiga. Tevasi tozalanadi, uje pres qo'yiladi, oyoqda bosadimi? Ha, bu tomonda bosadigan joyimiz bor, oyoqda bosadi temirda. Esa uje oqqantimiz chiqdi mana. Soatiga nechta chiqarasiz? 5 5 qop. 5 qopdan nechta chiqadi? Zodin aka. 5 qopdan to'g'ri. Bir nima 5 ta loq qilaman, bular ishlaydi. Qancha chiqarsangiz tog'otiga? Tog'otiga 6 qop.
6 kop. Neçte degan, neç kilo degan o? 200 kilo çıkarsa bo'ladi. Bittadan neç dona çıkadı hazır? 49 dona. 49 dona ok tantimiz çıkadı. Mana hozir ko'rsatadigan bo'lsam, mana o'sha ok tantimiz 3 pressa chiqdi. Bu yerda 49 ta, 40 tadan bo'lganda ham 120 ta ok tantimiz donasiga chiqdi degan. O'sha qattiqligi yaxshi ekan-da. O'sha pressa bo'ldi. Bundan keyin shushulka pishulkaga qo'yamizmi yo? Shushulkaga qo'yiladi. Ya'ni issiq xonaga terib qo'yiladi. Buni masalan, yana bitta poddonga qo'yamiz-ku, Javdan aka. Masalan, mana bu poddonimiz bo'ladigan bo'lsa, oq qantimizni tevasiga qo'yadigan bo'lsa, ziyon yetkazib qo'ymaydimi? 5-6 etaj qilib qo'ysam bo'ladi. Shushulkagacha olib kirar ekanda. Uni bitta-bitta olib olib kirib yuboradi unga. Ha, ustun turmaslik kerak. Ha, bu yerda ustun turmaydi. Nada endi ustiga qo'ysa bo'ladi 5-6 tasini. Ha, demak, issiqxonaga kirganda boshqa-boshqa bo'lishi kerak bo'ladi. Bu paddonini ham qo'shib beriladimi yo paddonni ana o'zlari yasatib oladimi? O'zlari oladi. Ha, demak paddonni o'zlari yasatib olishadi. Razmerlarini aytamiz, hamma yerda. Hozir endi bu oqqantlarimizning razmeri standart bir xilmi? Endi odamlar zakasiga qarab bo'linadi uni razmerini, lekin mana bo'y tarafini mana regrovkamiz bor, o'sha regrovkasidan qilinaveradi, tayida ko'rsataymi? Yo, demak ko'rsatishmas, kelganda o'zi klientlar o'ziga masalan ko'rsatib beradi. Demak oqqantimizni katta kichik qilsa bo'ladi razmerini. Demak, u tomonda problemimiz ham bor. Javobdan aka, endi bu stanoglarda narxiga to'xtaladigan bo'lsak, nech pul bilan boshlasak bo'ladi bu biznesda? Endi hozir 1200 ga stanoda olsa, dastavkasi bilan. Ha, 1200 ga, masalan O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bepul. Keyin yaqin o'tsa, uni kelishib oladi. Ha. Ya'ni 1200 dollar desiga shakarni maydalab beradigan drabilkamiz, hamda press stolimiz, oqqan ishlab chiqaradigan hamda mishalkamiz ichida bo'ladi, 1200 dollarda ichida. Endi buni o'rgatish, qanday qilib chiqarish asrorlari? Shu hozir ko'rsatdigan oddiy narsa bu. O'rgatib qo'yasiz-da, masalan, kelgan odamga bunaqa hech qanaqa sir yashirilmaydi. Gradusini ham yo'q, bir qo'shadigan sekreti ham yo'q, suv, shakar, shu aylanib. Ha, endi masalan, hozir kunda hisoblaydigan bo'lsa, bir kunning ichida qancha daromad qilyapsiz, sir bo'lmasa, oqqan ishlab chiqarib. Endi bizgilar eskidan qiladi, shu abitdan keyin men o'quvchilar kelgandan keyin boshlasa ham, bir tonna qilsa, shu 400 ming, 500 ming foydagarchiligi bor-da endi. Ha, demak, kilosidan 400 so'm, 500 so'm foyda. Ha, 400 so'm, 500 so'm bir kilosidan foyda bo'lar ekan, ya'ni bir kunning ichida bir tonna qilamiz. 500 ming so'm bo'lsa, rasxoti, rasxoti 200 ming rasxotiga chiqarib olsangiz, 300 ming so'm sof foyda bo'ladi. Ya'ni kuniga 300 ming so'm sof foyda bo'ladi. U degani bitta ro'zg'orni innamasdan terotib qilsa bo'ladi. Endi buni ishlab chiqarish uchun necha kishi kerak bo'ladi? 2 kishi bo'la oladi. 3 kishi bo'lsa ham yaxshi, 2 kishi. Oilaviy yaxshi bo'ladi, ish oladi. Oilaviy 2 kishiga yaxshi bo'ladi. Endi sizda Javdan aka boshqa qandolatchilik stanoylaringiz ham bormi? Bor. Qarvardi qiladiganimiz bor. Ashuni ko'rsatsa bo'ladimi bir qator? Men aytdim, ko'rdim, u nimaligiga ahlim yetmadi, to'g'risi. O'shini o'zidan so'rayman dedim. Mana uni? Ha, bular mana. Vali deydi buni, shaqa parvar mana dumalari, mana bodamchasi. Mana yerda ham bor mana. Mana elektrikskiysi mana bu. Hali to'ylar qo'ydingan, mendan yoshligimiz deydigan oq qantda endi bu, to'g'rimi? Parvarda pecha, ha, bu pecha qand deylardi, kichkina-kichkina bo'ldi, bo'ldi. O'sha qantni ishlab chiqaradi, deymi? Buni narxi necha pul? Buni ham kelishamiz. Kelishilgan holatda qilaman. Masalan, necha pul deymi, narxa chiqarib qo'yinglar bunga. Hozirgi kunda narxi, masalan, narx temir ko'tarilishi bor, lekin hozirgi narxini aytamiz. 5 milliondan boshlanadi. 5 million so'mga? Doktor Onov valiga. Endi bu anaqa. Bu nima qilib beradi endi bu? Bu mana oqartirib beradi, qo'lda urib emas, bu elektrikski oqartirib beradi, kasha aparat deydi. Kasha aparat. Ya'ni o'sha oq qant ishlab chiqarish uchun kerak bo'ladigan endi zavodski. Demak, bu narsani ham olish kerak bo'lar ekan. Buni necha pul qilib beramiz? Bu ham 5 million qilib, 6 million qilib beraman, 5 emas, 6 million. Buni 6 million dastavkasi ichida bo'ladi, to'g'rimi? O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor buni ham. Qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, videolari bormi buni ishlagan jarayoni? Bor, bor. Videolarini hozir tashlab olaman, hamda qo'yib berib sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. 5 million so'm, narigisi 6 million so'm, to'g'rimi? Bunisi. Endi mana uni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bu ruchnoy-a bu.
Yok, bunu yemez elektrik yok, koysa bol olarak elektrik yok. Bu ne oluşunu? Ha, bunun ise rüçünü. Eğer bilgenle böyle diyen olsa, yaşlılığımızda kiçine kiçine akkant bulardı, böyle koyduğun yumalakı, hem de uzun çağırakı bulardı. Mesela stanogumuz hakem. Şimdi, kimge kızlık böyle diyen olsa, ben malol, o şey, zaten hakem ve telefon klasılar. Sizler de kızlıktırken savalları olsa, ben malol telefon kula oluşları mümkün olur. Mesela, cüde köpçelik kılışke kızlıkardı, lakin daramatı var mı, yok mu, işen mekan buluşu mümkün. O yüzden malumat olsa, böyle de. Şimdi stanogumuzda kaçı garanti veriyoruz? Uşuna etmez. Ne için garanti veriyoruz? Stanogu işlesi ki. Üstüye bir ağır temir şirketmezse o ne verirse yemeği doğradı. Demek 4 yıl 5 yıl benim al al hizmetini. Ondan hem çok hizmetlerizde kılarken dostlar. Dostlar videomuzu koru otlarının yanısılarda kandidur savallar kızıhtırırken olsa benim al al müracaat kılıçlarının mümkün buladı. Yine hata kemçilerimizi komentere yazıp kaldırırsalarının biz ilacı bağırıcı o hata kemçilerimizi yukatışa hareket kılalım. Manzil yine bir katara ait tutgitgemiz Andijon'da yangi Eskişehir. Eskişehir'i de zavuduna gelmek hanedanları da. Neçilden beri çoğuna nasıl olacağız? Aslında. Şu iş buna. 5-6 yıldan beri. 5-6 yıl stajki İGK'lı. Ben malol uşu uzlayını kısıktırken savallarına cevap olasılardırken bir tane. Dostlar daima sabırıyla. Kendi videolarımızda görüşürüz.